Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Va bugun biz 18-noyabr sanasida Surxondaryo viloyati Denov tumanidan mana shu yerdan 12 bosh hisori hammasi bog'oz 12 bosh qo'yimizni sizlarga tanishtirib o'tib ketamiz do'stlar. Qo'ylarimiz mana ukamiz aytishlari bo'yicha hammasi bog'oz. Menimcha yangi yil oldi, keyin shu atrofida tug'sa kerak. Chunki bir xil elin qilib boshlagan, bir xil yo'q. Qo'ylarimiz, xo'p, chamamizda albatta 80 plus ko'rinib turibdi. Qo'ylarimiz hammasi xo'p. Sifatlari yaxshi, albatta har doim o'sha biz aytib o'tganimizdek, o'sha hisori 40 qo'ylarimiz. Do'stlar, mana bozorlarda ham ko'rsatyapmiz. Ko'ryapsizlar, uydan, bozordan, daladan, hamma joydan ko'rsatib ketaveramiz. Kimga qaysi qo'ylar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, albatta ishqiboz bo'ladigan bo'lsa, o'shanga albatta murojaat qilib olishlaringiz mumkin. Xo'p. Demak, dastavkalari bor do'stlar. Shuni ham aytib o'tib ketamiz. Dastavkalari bor. Yoshlari qanday bo'ladi? Yoshlari 4 yosh. 4 yosh. Hammasi 4 sog'liq. Hammasi bir xil yoshdami yo? Dusoq. Ikkitasi panja. 6 tishda. Yaxshi, hammasini tishlari butun. Yaxshi, bitta mana shunisi agar mana shu kashtanni sal ozg'in deb hisoblamasak, bu yaxshi ekan. Qolgan hammasi et po'stlari yaxshi ekan do'stlar, birodarlar. Albatta shu yerda barchangizdan yana bir narsani iltimos qilib o'tib ketaman. Shu nimadan vaziyatdan foydalanib, akalar, ukalar, iltimos xufton vaqtidan keyin telefon qilmanglar menga. To'g'ri tushuningizlar. Meni ham beshikda yotadigan yosh bolam bor. Meni ham qari ota-onam bor. Men alohida yashayman. To'g'ri tushuninglar do'stlar. Telefonning ovozi bolani uyg'otaveradi. Qolaversa qari ota-onam bor. Har xil vaziyat bo'ladi, telefon bo'ladi. 2-ta 3-ta ahmoqdi deb telefonni o'chirib qo'yib uxlolmayman. Meni 2-ta 3-ta telefonim yo'q do'stlar. Shuni to'g'ri tushuningizlar. Qayta yana bir marta o'chirib qo'ygandan keyin yana qayta telefon qilishdi. Nima kerak bor? Salgina ishlatish kerak-da. Hali men shunaqalar ukuni gruppaga ham yozdim. Aqlli befarosatlar deb. Endi salgina odam hammani o'ziday bilish kerak. Iltimos qilaman, unaqa telefon qilmaysizlar. Kunning kuni xohlagan paytingiz mayli telefon qiling. O'shani xohlagan payt deganda albatta o'sha peshin vaqti, bomdod vaqti, futon, shom vaqtini hamma biladi, misol uchun hamma joyda deyarli bir xil, yarim soat farq qilmasa. O'sha vaziyatlarni telefonga vaziyatga qiling. Agar misol uchun bitta telefon qilindingiz, ko'tarmadikmi? Bo'ldi, sabshini yozib qo'ying, biz sizga chiqamiz. O'sha murojaatingizni ayting, biz sizga qaytib chiqamiz. Yo'q bo'lsa mana kechasi telefon qiladi-da, o'chirib qo'ysang yana chiqaveradi. O'chirib qo'ysang yana chiqaveradi. Endi unaqa emas-da. Ha desam chiqib olib, bozor qaysi kuni bo'ladi deydi. Ha, xo'p, bozorda aytyapmiz-ku. Surxondaryo viloyati palon tuman, palon cheslosini aytyapman, kunini aytyapman, tumanini aytyapman, payshanba kun deb aytyapman. Yana nimani aytishim kerak? Bitta lakasa tashab berishim qoldi. Unaqa bo'lmaydi. Iltimos qilyapman bu narsani. Xo'p, demak, davom etamiz. Videomizga qaytamiz. Qo'ylarimiz hammasi dadil qo'ylar. Katta narsa telefonda mayda ko'rinadi, mayda narsa katta ko'rinadi. Lekin men ko'zda ko'rib turibmizki, qo'ylarning holati yaxshi. O'zim ishonch bilan tavsiya qilamanki, bemalol olib o'sha qo'y qilsangiz bo'ladi do'stlar. Xo'p, qo'ylarimizga qanchadan baho qo'yasiz? Ayting, kelishtirib. 3600, 3700 deyapsizmi? Xo'p, 3600, 3700 deb narx qo'yadigan ekan. Xo'p, nomerlaringizni qo'yamiz, kelishtirib berasiz. Hech kim aytgan narxiga sotmaydi. O'tib bering. Bir joyda oladigan obunachilarimizga albatta o'tib bering. Bu yigitimizdan men to'g'risi birinchi marta qo'y chiqaryapman. O'zlarining nomerlarini qo'yaman. O'zlari bilan bog'lanasizlar. Albatta bu narxda sotmaydi. Ochig'ini mana oldida ham aytayapman, kelishtirib beradi. O'sha nima deydi? Bir joyda oladigan obunachilarimizga albatta kelishtirib beradi. Dastavkalarini ham, boshqalarini ham imkoniyatlarini qilib beramiz.
Maşine dostlar sizlerge barça malumatlarımızda bana ayıtı ütüp gittik. Barçanızda bana şunlay Koreyiz'de barakalı xisara koyu kuzular köpeysin. Elbette bizde kollab koyuşta unutmayızlar. Selamun aleyküm ve rahmatullahi ve barakatuhu.